Status 6. Suvosti torpeda kemasi. O'ta yuqori quvvatli yadro zaryadini eltuvchi Status 6 suvosti kemasi 1-marta 2015-yilda ommaga ma'lum bo'lgan. Kema Rossiya armiyasiga tegishli. Suvosti kemasi haqida ma'lumotlar juda kam. Taxmin qilinishicha, u 10,000 km masofadan zarba bera oladi va 100 km/soat tezlikka harakatlana oladi. 1000 metr chuqurlikkacha tushishi ham mumkin. Voyevoda R-36M2 qit'alararo ballistik raketa. Eng og'ir va eng kuchli qit'alararo ballistik raketa suyuq yoqilg'ili Voyevoda P-36M2 raketasi hisoblanadi. Raketa 8800 kg og'irlikdagi yukni 11000 km uzoqlikdagi qit'alararo masofaga yetkaza oladi. Kamaytirilgan og'irlikni 16000 km gacha olib bora oladi. Ballistik raketa trotli ekvivalenti bo'yicha 800 kilotonna kuchga ega. 10 ta snaryad yoki 25 megatonna kuchga ega bitta super snaryadni belgilangan nishonga yetkaza oladi. Raketa o'ta yuqori darajada himoyalangan ishga tushirish qurilmasi joylashgan bo'lib, uni hatto yadro quroli bilan yo'q qilish juda qiyin hisoblanadi. Agar 800 kilotonnali snaryad Washington markazida tushadigan bo'lsa, shaharni 603 km radiusda butunlay yo'q qiladi. Natijada yuz beradigan 3-darajali yong'in 11000 km radiusli hududni qamrab oladi. Umumiy hisobda bir vaqtning o'zida qariyb 500 ming kishi halok bo'ladi. Taxminan 8 kishi jarohatlanadi. Agar shunday kuchdagi bomba Moskvada portlaydigan bo'lsa, qurbonlar soni millionga teng bo'lib, jarohatlanganlar soni 3 milliondan oshadi. 25 megatonnali snaryad esa 607 million kishining umriga zomin bo'lib, 3,5 million kishiga turli darajadagi shikastlar yetkazadi. Rossiya armiyasi taxminan 46 ta shunday raketaga ega. Raketalar 1988-1992-yillarda ishlab chiqarilgan bo'lsa-da, ular asosiy yadro vositalari sifatida qolmoqda. Hozirgi vaqtda Voyevodning mukammallashtirilgan PC-28 Sarmat talqini yaratilmoqda. Yangi raketa 2020-yilning boshida qurolli kuchlarga topshiriladi. Suvosti kemalarining Trident 2 ballistik raketalari. Suvosti kemalarining Trident 2 ballistik raketalari bilan Ohio tipidagi AQSh strategik suvosti yadro kemalari qurollangan. Raketaning har bir troycheli ekvivalentidagi 100 kilotonnali 14 ta yengil yadro snaryadini 7800 km gacha yoki kamroq snaryadni 12000 km gacha olib bora oladi. Raketa bu turdagi qurollar orasida yuqori darajadagi aniqlik bilan ajralib turadi. Nishonga eng uzog'i bilan 90-120 metr masofada tegadi. Ohio suvosti kemalarining har biri 24 tagacha Trident 2 raketasini tashiy oladi va shu jihatdan Amerikaning asosiy strategik yadro kuchlari hisoblanadi. Kimyoviy va biologik qurollar. Sovuq urush yakuniga kelib, Rossiya va AQSh mos ravishda 4000 tonna va 31000 tonna kimyoviy qurol zaxirasiga ega bo'lgan. Asosan kimyoviy qurollar va gazlar, zarin, zoman, ipirt, iuizit va fosgen asosidagi aviabombalar ko'rinishida bo'lgan. 1997-yilda kimyoviy qurollarni taqiqlash to'g'risidagi konvensiya qabul qilingan. Shundan so'ng mamlakatlar yig'ilib qolgan zaharli moddalarni yo'q qilishni boshlashdi. Hozirgi vaqtga kelib AQSh va Rossiya kimyoviy qurollarning kamida 80% ni yo'q qildi. Biroq ma'lumotlarga ko'ra, kimyoviy qurollarga ega davlatlarning birortasi ham o'z qurolidan butunlay voz kechmagan. Yuqoridagi zaharlovchi moddalarning ta'siri turlicha, biroq ularning juda kam miqdori ham odamni o'ldirish uchun yetarli. VX gazi na rang, na hidga ega. Gazning juda kam miqdori inson nerv tizimini falajlaydi. Gaz odamni zaharlagandan boshlab 15 daqiqa ichida o'ldirishi mumkin. VX gazining 0,7 grammi 70 kilogramli odamni o'ldiruvchi doza hisoblanadi. Kimyoviy qurolni yaratish yadro qurollarini yaratishdan anchagina osonligi uning qanchalik darajada xavfli ekanligini ko'rsatadi. Biologik qurollar turli viruslar, kasalliklar ko'rinishida bo'lib, kasalliklarni davolash va oldini olish davlatlarga juda katta iqtisodiy talofat keltiradi. Katta kuchli aviabombalar.
2003-yilda GBU quruvchi MOAB Amerika aviabombasi Iroqqa jo'natilgan, biroq qabul qilinmagan. Bomba nomining qisqartirmasi Mother of All Bombs, ya'ni barcha bombalarning onasi tarzida talqin qilingan. 2003-yil 11-martda Floridadagi harbiy bazada sinovdan o'tkazilgan aviabombaning vazni 10 tonnadan oshgan. Yetkaziladigan zarar maydonining radiusi 150 metr, urilishi kuchi esa 1,5 metrgacha shikast yetkazadi. 2007-yil 11-sentyabrda Rossiyaning yuqori kuchli aviabombasi sinovdan o'tkazilgan bo'lib, bombaning rasmiy nomi noma'lum. Bombaning portlash kuchi MOABdan 2 barobar yuqori bo'lib, portlovchi moddaning vazni 1 tonnadan kam bo'lgan. Bu keng hajmli portlash hisobiga erishilgan. Avval qaynoq aerozol sepiladi va bir lahzada detonator uni yoqib yuboradi. Bu aholi yashaydigan inshootda gazning portlashiga o'xshaydi. OVlar bomba uchun barcha bombalarning otasi degan nom o'ylab topgan. Bugungi mavzuyimiz faqat shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing, kanalga obuna bo'ling, kommentariy qoldirishni unutmang.